Halal yeyish ibodatdir. Avtori Muhammad Yusuf. Allah Taala bendileriga halaldan rizq berishni, barliq jon egalarini, hatto o'zining rizqini tepishdan ojiz kelgan jonivorlarni mo rizqlantirishni kafolatlantirgan. Shuning bilan bir vaqtda barliq jon egalarini o'z rizqini tepish yo'lida sabab qilishga ilhomlantirgan bo'lsa, insonlarni ishlashga va halol rizq hosil qilish uchun sabab qilishga buyurgan. Rizq inson hojat bo'ladigan va foydalanadigan narsalar deganlikdir. Rizq pul-mol va yemak-ichmak bilan cheklanib qolmaydi. Balki uning doirasi nihoyat kengdir. Masalan, tan saqliq, yaxshi jo'r, farzandlar, vafodor do'st, shundaqla iymon, ilm, go'zal axloq, taqvoliq va yaxshi amal qatorliqlarmi rizqdir. Bularning hammasi Alloh taolo tarafidan berilgan rizq va ata ehsonlardir. Chunki islom nazarida rizq Alloh taolaning ne'mati va inomidir. Rizq berguvchi faqatla Alloh taolo ekanligini idroq qilib, uningga chin ishonish mo'min odamning iymonining muhim bir parchasidir. Rizq hosil qilishning prinsipi. Islom nazarida rizqni hosil qilishning prinsipi 3 bo'lib, ular tuvandikicha. Birinchi, Alloh taologa tayinish va uningdan rizq tilash. Chunki rizq berguvchi faqatla Alloh taolodir. Shaksizki, Allah hammaga rizq berguchidir. Qudrat va kuch-quvvat egasidir. Ikkinchi, ishlash va sabab qilish. O zaminni sizlarga bo'ysundigan qilib bergan zotdir. Endi sizlar tirikchilik qilib, zaminning taraf-taraflarida mengib, Allohning bergan rizqidan yanglar. Hisob berish uchun tirildigan joyinglar Allohning dargohidir. Üçüncü, aldamçılık, ösüm muamelesi, oğurluq, parxorluq, aldamçılık degandek haram işlardan yiroq turib, halal iş qilish. İman etqanlar, agar Alloh qil ibodat qildigan bo'lsanglar, biz sizlarga ato qilgan halal narsalardan yanglar va Allohga shukr qilinglar. İslam o'limalari halal pul bilan haram pulni mundaq tunishtirgan. Pulning manbasi va uni hosil qilish yo'llari halol bo'lsa, yana pulni islom shariati ko'rsatgan yo'l bilan topgan bo'lsa, bundaq pul halol puldir. Aksicha pulning manbasi va tepish yo'llari halol bo'lmasa, ya'ni islom shariati ma'ni qilgan yo'llar bilan topgan pul bo'lsa, bundaq pul harom puldir. Haromdan pul tepishning misollari: o'g'irlik qilish, bulanchilik qilish, kishilarni qo'rqitib pulni evilish. Başqalarning haqqini yevilish, xususan yetimlarning haqqini yevilish. Bankada pul qo'yib, uning o'simini ilish, qarz berib o'sim ilish, zina qilib, zinoga dallollik qilib yoki soya qilib pul tepish. Qimor o'ynab yoki uningdan dallollik qilib pul tepish. O'zining ish o'rnidan foydalanib, yo'lsizlik qilib pul tepish, pora ilish. Haraq, tamaka, zaharlik chekimlik yoki ichimlik savdosi qilib pul tepish. Yalğan guvohlik berib yoki yalğan diploma hujjat qatorliqlarni yasab pul tepish. Kiloda yoki o'lchakda kam tortib pul tepish. Gunohsiz kishilarga qarchaplab yoki chaqishtirib pul tepish. Islomda setish harom qilingan narsalarni setib pul tepish. Zolimlarga, mustamlikachilarga hamkorlashib pul tepish. Savdoda yolg'on aytib ko'z bo'yab pul tepish. Rizqda barakat hosil qilish yo'llari. Rizqda barakat nihoyat muhimdir. Chunki barkati bo'lmagan rizqning har qanday ishning manfaati intayin oz bo'ladi. Ravoji bo'lmaydi. Barakat hosil qilishning yo'llarini tuvandagidek ixchamlashga bo'ladi. Birinchi, Alloh taologa taqvolik qilish. Taqvolik hargizmi nurg'un kishilar tushunib olgandek tashqi qiyofatga qartilgan ish emas, balki ichki dunyoyimizni isloh qilish, Alloh taolo buyurgan bo'yicha ish ko'rib, Alloh taolo to'sqan ishlardan yiroq turish orqali uning itoat qilish deganlikdir. Mayli dunyolik, mayli oxiratlik, har qanday ishda Alloh taologa to'liq itoat qilgan kishining rizqi barakatlik, ishlari barakatlik, oilasi barakatlik bo'lishda qilch shak yo'q. Alloh taolo iymon va taqvolikning barakatga turtki bo'lganligini bayon qilib, mundaq degan: Payg'ambar avatilgan shaharlarning aholisi iymon etgan va gunoh maisatdan saqlangan bo'lsa edi, albatta ularga osmon zaminning barakatlarini yog'dirib beratdik. Lekin ular payg'ambarlarni yolg'onchi dedi. Shunga ularni o'z qilmishlari tufaylidan halok qildik. Ikkinchi, Alloh taolaning rizq berguvchi ekanligiga chin ishonch qilgan holda rizq ishkini emgak ochquchi bilan ichish.
Allah Taala bu dunyoning ishlarini sabablarga bog'liq qilgan bo'lib, ishlash, sabab qilish barakatning kapolatidir. 3. Shukr qilish. Shaksizki, Allah Taalaning ne'matlariga shukr qilish barakatning texmi ziyodasiga erishishning omilidir. Allah Taala buni bayon qilib mundaq degan: Agar shukr qilsanglar, sizlarga berayotgan ne'matimni texmi ziyoda qilaman. Agar tuzkorlik qilsanglar, shaksizki mening azobim bakmi qattiqdir. Halal yeyishning ahamiyati. Halal yeyish Allah Taalaning amri, payg'ambarlarning va yaxshi zotlarning axloqidir. Haram yeyish ibodatlarning qabul bo'lmasligiga, duolarning ijobat bo'lmasligiga sabab bo'ladi. 1. Yemek içmeki, kiyim kechki haramdan bo'lgan odamning ibodatlari qabul bo'lmaydi. Payg'ambar alayhissalom bu mavzuda mundaq degan: Ey insonlar, haqiqatan Allah Taala pokdir. O faqat pok bo'lganini qabul qiladi. Bu hadisning ma'nosi qalbi pok, yemek içmekleri halaldan bo'lib, pok bo'lganlarningla qilgan ibodatlarini qabul qiladi. Duolarni ijobat qildi deganlikdir. 2. Haram yegan odamning duosi ijobat bo'lmaydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Birov usti beshini chang to'zon qaplagan, chochlari cho'lg'an qiyofatda ikki qo'lini osmonga ko'tarib, "Ey Parvardigorim, ey egam" deb duo qiladi. Halbuki uning yegan ichganlari haramdan, kiyganlari haramdan bo'lib, u haramdan uzuqlangan tursa, qandoq uning duosi ijobat bo'lsin? Bu hadisning ma'nosi shuki, birov eng bechora qiyofatda Allah Taologa yolvorib duo qilgan va shu holati bilan duosi ijobat bo'lishga eng tegishli bo'lgan tursimi, u haramdan uzuqlanganlik uchun uning duosi ijobat bo'lmaydi. Sahobalar yemek-ichmeklarning haloldan bo'lishiga bek ahamiyat beradi. Ular halolligi yoki haromligida ozroq shubha bo'lgan narsalardanmi xuddi o'tdan qochgandek qochadi. Hazreti Abu Bakr radhiyallohu anhu bir kishi tarafidan hadiya qilingan yemekni yeb silib, uning halolligida shubha borligini bilgandan keyin qo'lni og'ziga tiqib turib, noyat tasdiqda uni yondirib o'tganlik qissimi Rasulullohning sahobalarining harom yeyishdan o'limni afzal ko'rdiganligini ibodalashga yetarlikdir. Alloma Hafiz ibn Rajab mundaq degan: Bu hadis haram yeyishning amallarining qabul bo'lish to'sqinlik bo'lganligiga ishorat qiladi. Chunki halolda yemagan kishining amallari qabul bo'lmaydi. Haram yeyish amalni buzadi va uning qabul bo'lishini to'sadi. Haramdan paklanish. Har qanday bir gunohdan keyin Alloh taologa samimiy tavba qilib, uningdan kechirim so'rash farz bo'lgandek, haramdan paklanish va uning gunohdan tozalanish Alloh taologa samimiy tavba qilish farzdir. İnsanlar tarafidan sodir qilingan gunoh va qilmishlar ya Alloh taoloning haqqiga qarshi sodir qilingan bo'ladi, yoki maxluqotlarning haqqiga qarshi sodir qilingan bo'ladi. Allah Taalaning qil va qilma degan amr farmonlarini o'rinlash uning insonlar ustidagi haqqi bo'lib, bularni bajarib keltirish insonlarning burchidir. Chunki Alloh Taala insonlarni go'zal suratda yaratib, ularni yer yuzining xo'jayini qildi. Ularni eng hurmatli qildi. Ularga turli son-sanoqsiz ne'matlarni ato qildi. Boshqa maxluqotlarni ularning foydalanishi uchun yaratib berdi. Ahvol bundoq ekan, Alloh taolaning insonlar ustidagi haqlari ko'pdir. Buning uchun Alloh taolaning amr farmonlariga xiloflik qiluvchilar uning haqqiga qarshi qilmish sodir qilgan bo'ldi. Maxluqotlarning, xususan insonlarning haqqi insonlar tarafidan ziyon zahmatlarga uchirtilmasligidir. İnsanlarni ziyon zahmatlarga uchirtish, ularga zulm qilish va ularning haqlarini yevilish, ularning Alloh taolo ato qilgan haq-huquqlarga tajovuz qilganlik bo'ladi. Alloh taolaning haqqiga qarshi sodir qilingan gunoh maisatlarning tavbasining qabul qilinishi uchun 3 shart bor. Ular: 1. Qilgan gunoh maisatlar uchun pushaymonlik his qilish. 2. Burun qilgan gunoh maisatlarni qayta qilmaslikka chin iroda bog'lash. 3. Gunoh maisatlardan qat'iy qo'l uzish. Ammo insonlarning haqqiga qarshi sodir qilingan qilmishlar va yomonliklarning tavbasining qabul bo'lishi uchun yuqorqi 3 shart bilan birga haq egisini rozi qilish shart qilindi. Haqqini yo'qolgan bo'lsa, uni qaytarib berish, tuhmat qilgan yoki obro'yini to'kkan va yoki qandaqli bir yomonlik qilgan bo'lsa, uningdan rozilik olish talab qilindi. Chunki bu xildagi haq Alloh taolaning haqqi bo'lmasdan, insonlarning o'z haqlari bo'lganligi uchun ular qilmishlarini o'zlari kechirmaguncha Alloh taolo kechirmaydi va tavbalarini qabul qilmaydi. Mana bu Alloh taolaning adolatidir. Istig'for Alloh taolodan gunohlarni kechirim qilishini tilash deganlikdir.
Tavba sodir qilingan gunohlarga pushaymon qilib, qayta gunoh qilmaslikqa bel bog'lab, to'g'riliqqa qaytish demakdir. Qur'on Karim bizga ta'lim berib, mundaq deydi: "Ey iymon etganlar, Allohga samimiy tavba qilinglar. Umidki, Rabbinglar sizlarning gunohinglarni yo'q chiqirdi, sizlarni ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizdi." Payg'ambar alayhissalom istig'forning fazilatini bayon qilib, mundaq degan: "İstiğfar etishni o'ziga vazifa qilgan odamga Alloh har qanday qiyinchilikni chiqish yo'li va har qanday g'am qayg'udan xushallik yaratib beradi. Uningga kutilmagan yerdan rizq beradi." Azhan universitetining ustozlaridan doktor Abdulhay Farmavir Saodatning yo'li Allohga tavba qilishdir nomli kitobida mundaq deydi: "Tavbaning haqiqatan zo'r foydalari bor bo'lib, ularning ba'zisi tuvandikicha. Tavba barcha yaxshiliklarga turtki bo'ladi. Tavba insonning ma'naviy quvvatini oshirdi. Tavba baxt saodatning yo'lidir. Tavba insonni Allohning roziligiga ilib boradi. Tavba bandaning Allohga bo'lgan itoatmanligini oshirdi. Tavba qalbini Allohdan qo'rqadigan qiladi. Tavba to'g'ri yo'ldan chiqib ketganlarning yo'lini to'g'rilab beradi."